Pupsikcham, oxir обед bo'ldi, kirmaysizmi? Voh voh, ey, uylanish buncha mazza. Hozir boraman o'zimni lapar lupircham. E, ha, bacham, qayerga? A, onajon, обед bo'ldi, ozgina dam olsam dedim. Ha, kir borsan, yot. Kelin chaqir, man bitta massaj qilib qo'ysin-da. Xo'p. O. Qachon? Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshi. Kelin, endi siz kechki ovqatga qarang. Ha demay dadajoningiz keladi. "Ovqat" deb ko'tini yirtib. Ha, kelin poshsha, ukam charchatib qo'ymayaptimi? A, sizlar qo'ymayapsizlar shunga. Yangachi. Ho, Azamatjon. Ovqat utingizni olib chiqing, sochim dazmollab olay. Xo'p, hozir olib chiqaman. Rahmat, yanga. Bo'lding ishlaring, tezroq yur, kech bo'libdi. Kecha sensiz yotolmam, seni boshdan otolmam. Labay, dadajon. Avval achchiqqina qilib choy damlang, qanday jonishdan keldi. Xo'p, hozir. Choy ichib damlaydi hozir dada. Man nima uylandim, nima uylandim? Xotinim bilan 5 daqiqa yolg'iz qololmasam. Man shunday ish qilay, bular man bilan xotinimga umuman ishi bo'lmay qolsin. Akam ketdilar. Nima qilay aka bo'lsa? Dadasi, o'g'lingiz mashina olib kelibdimi? Aylana jentrop ketdi-ku bu. Dadajon, keliningiz akasi sizga jentra sovg'a qilibdi. Mang. Bacham, rahmat, lekin qaysi salondan olibdi buni? Aytsam ishonmaysiz dadajon, Qashqadaryodagi avtomillionda mashinalar uchun maxsus chegirmalar ketmoqda. Narxlar arzon. Bundan tashqari ular trading xizmatlari ham bor ekan. Ya'ni eski mashinangizni olib, yangisiga almashtirib berishadi. Endi maza qilib haydaysiz. Lapar lupircham, ana endi bizani kuchiga bezda qilolmaydi. Keting. Kelin. Labay, oyijon. Siz ham o'tiring. O'zingiz ham bitta oyijoningizga gaplashib berasizlar, sakataga o'g'il hasratim ham hal qilolmaydi. Mavgli mindi mana u. Men shu yerdaman. Bitir hay, ketdik.